Assalomu alaykum, Tohirjon. Tohirjonning o'quvchilari, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana hozir Qozog'istondan turib gapiryapman men. Mana Qozog'iston Chimkent shahridan. Mana Qozog'istondagi eng katta oq masjid Chimkentdagi. Mana biz o'qishni mana 2-3 oy oldin boshlagandim. Mana xudo xolasi o'qishni bitirib nima qildik? Sal cho'zib bitirdim, sal vaqtim bo'lmasdan bitirdim. Xudoga shukr. Bundan olgan, mana shu sekretdan olgan natijalar qanday? Natijalar haqida sizlarga gapirib beradigan bo'lsam, mana shu bir 10 yillar chamasi men shu kasallanib shunaqa yurardim. 10 yillar shu kasal bo'lib shunaqa yurdim biroz. Keyin shu The Secret'ni nimasi keldi Tohirjondan. Keyin shu The Secret'ga qatnashib nima mashinani xohlab o'zim shu qatnashib The Secret'ga mashina ichidagi shu Tohirjonni jo'natgan shu darsliklarni foydalanib shu kasallikdan butunlay sog'ayib qutuldim desam bo'ladi. Zakon super bo'ldi вообще. Ozg'in bo'lib qolgandi mana hozir semirib вообще zakoniy bo'lib ketdi qaytadan. Endi nima demoqchiman men? Men aytmoqchi bo'lgan narsa bu joyda sekretni hamma usuli Tohirjon o'qiyotgan, hamma aytayotgan shu usullar hammasi foydasini beradi, o'zining natijasini ko'rsatadi. Sababi bu haqiqiy ilm, haqiqiy ilm. O'shaning uchun bu o'zining foydasini beradi. Gap yo'q. Yana aytmoqchi bo'lgan narsalar nima desam bo'ladi? Sekret haqida. Endi sekret haqida masalan har kim har balon aytishi mumkin. O'zicha birovlar aytishi mumkin. Sekret haligi dinga qarshi, anu, manu degan gaplarni gapirishi mumkin. Lekin bitta narsani aytaman. Bu shukronalik, shu minnatdorlik hammasi inson o'zida haqiqatdan ham o'ziga bor narsaga minnatdor bo'lishdan boshlanadi. Mana shu hamma shu Tohirjon o'qishlari hammasi shunaqa. O'ziga bor narsa, o'zida shu boriga minnatdorlikdan boshlanadimi? Endi siz o'zingiz o'ylang. Hammasi to'ppa-to'g'ri baribir Xudoga borib taqaladi. Xudoga borib taqaladi. Shu minnatdorligingiz ham baribir Xudoga borib taqaladi, shukronaligingiz ham Xudoga borib taqaladi. U hali shirk anu-manu deb gapirayotganlarni ham eshitibman, lekin unaqa narsa emas bu. Haqiqatan bu toza narsa. O'sha narsani yaxshilab tushunib olishimiz kerak. Shu natijalarga gap yo'q. Odamlarni olayotgan natijalarga ham gap yo'q. Shu Tohirjonga rahmat.